Tasavvur qiling, o'quv markaziga bir o'quvchi keldi, kurslarga qiziqib, ro'yxatdan o'tish uchun, ammo uni yaxshi kutib olib, kurslar haqida ma'lumot beradigan, ya'ni uni sotuvga yetaklaydigan, haqiqiy o'quvchiga aylantiradigan sotuv bo'limi xodimi yo'q. Bu o'quvchi bu vaziyatga hayron bo'ldi va birozdan so'ng bu o'quv markazida tanish ustozi borligi esiga tushdi va unga telefon qildi, ammo u ustoz boshqa guruhga dars o'tayotgandi. Shu sababli biroz noqulay vaziyatga tushdi. Ustoz telefonni ko'tardi, ammo tez javob bilan "Hozir darsda edim, keyinroq gaplashaylik" dedi va telefonni o'chirdi. Bola nima qilishni bilmasdan rahbarning xonasiga kirdi va rahbarga "Men ingliz tili kursiga qatnashmoqchi edim, ammo meni kutib olib, kurslar haqida ma'lumot berish uchun sotuv bo'limi xodimi yo'q ekan" deb aytdi. O'quv markazi rahbari bo'lsangiz, menda sizga ikkita savolim bor. Birinchi savol: o'qituvchilar yaxshi dars o'tib, o'quvchilarni yuqori natijalarga olib chiqsinmi yoki tasodifiy o'quvchilarning telefon qo'ng'iroqlariga javob bersinmi? Ikkinchi savolim: rahbar bo'lsangiz ham butun umr o'quvchilarga kurslar haqida ma'lumot berib, operatsion ishlardan chiqolmay yurmoqchimisiz yoki biznesingizga mos marketing strategiya tuzib, biznesingizni kengaytirmoqchimisiz? Agar bu muammolardan charchagan bo'lsangiz, keling men sizga o'quv markazingizga sotuv bo'limini qurib beray va siz bu muammolardan xalos bo'ling.